Azizlar, 1 metr kvadrati 550 ming so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha profillarimiz mavjud. Hozir sizlarga batafsil tanishtirib berib o'tamiz. Ungacha seximizda bugun tayyorlanayotgan mana bu ko'rib turgan eshik hamda romlar to'g'risida ma'lumot berib o'tamiz. Antratsit мокроасфальт цвет da plastmassa rom hamda alyumin balkon eshiklarimiz tayyorlanyapti. Ko'rishlaringiz mumkin. Bir boshdan hozir sizlarga qisqacha размер i va narxlari bilan tanishtirib berib o'tamiz. Boshlanishiga bir tabaqalik hammomlar, tualetlar, banyalarga eshiklarimiz 80 ga 210, 80 ga 2, 90 ga 180 har xil размер larimizda mavjud. Faqat kvadrat aytib o'tamiz, azizlar. 900 ming so'mdan 1 metr kvadrati boshlanadi. Чисто akfani o'zi, azizlar. Bir nimaga e'tibor qilishingizni so'raymiz. Chunki deganda mana bir tabaqalikmi, ikki tabaqalikmi, hammasiga mana усиление bo'lishi uchun заказной akamiz iltimos qilgan, 5 tadan oshmosh qo'yilgan. Banyaga, tualetga hali hech kim 5 ta oshmosh qo'yib bermagan. Javob beraman, faqat mana shu bizada ko'rishingiz mumkin. Xohlagan uyingizni borib ko'ring, 3 ta yo 4 ta turibdi. Faqat bizada mana ko'rib turgan заказ bilan 5 tadan qo'yib beramiz. Past qismiga o'zini alkafonlari bo'ladi. Tepa qismiga gulli ko'rinmaydigan oynalarni qo'yib beramiz. Davom etamiz. Главный larga, azizlar, ham mustahkam, ham baquvvat eshik izlayotgan va hamyonbop narxlarda izlayotgan bo'lsa, azizlar, 11lik alyumin balkon eshiklarimizni tavsiya berib o'tamiz. Bularga ham xuddi shunday 5 tadan oshmosh qo'yilgan. Замок qulf kaliti kattasidan rolikli замок lardan qo'yilgan. Osilmaydi, bemalol o'zini o'zi yaxshi ko'taradi. Oynalari ikki qavat paket oynada bo'lgan. Tashqari tomoniga йодовый gilli, ichkari tomoniga oq oynalardan qo'yib paketini qilamiz, xudo xohlasa. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ham baquvvat, juda ham mustahkam. И ko'pchilik hozir bu yoqlar стык lari. Operator, oldidan olib ko'rsating. Стык lar идеальный, azizlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Nima deyapti bu стык lar? Biriga bir hammasi, ko'rishlaringiz mumkin. Bunaqa стык larni usta akalarimiz o'zi biladi qanday mehnati og'irligini. Shunga yarasha chiqarib beramiz, ko'rishlaringiz mumkin. Xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Yon tomonimizda plastmassa Akvaplastlar oilalasining eng premium klassdagi 7000 seriyali plastmassa romlarimiz, derazalarimiz tayyorlanyapti. 8 ta 160 ga 150 размер da bir xil fasonda derazalarimiz juda ham chiroyli ravishda chiqadi, xudo xohlasa. Mana bu qo'limda turgan ko'sogi, ko'rishingiz mumkin. 1 2 3 4 5 kameralik 7 santimetrlik profil mana shu ramkaga tayyor bo'lyapti. Ichiga 1.2 lik metalldan tiqib beramiz. Hamma joyga, azizlar, bironta joyda metall joyi qolmaydi. Shunga e'tibor qilingizlar. Erta xarid qilayotganda ham, tekshirib olayotganda ham, заказ berayotganda, azizlar, shu narsalarga e'tibor qilishingizni so'raymiz. Bularimiz 1 metr kvadratini 7000 seriyalarimiz 1 million 300 ming so'mdan boshlanadi. Fasoni tepa qismi bitta, past qismi 3 ga bo'lingan. Derazalar ochilari двойной mexanizm bilan moslashtiriladi. Двойной открой lar, azizlar, donasi 200 ming so'mdan boshlanadi. Kvadratdan tashqari. Xo'p, mana bu tomonimizda sizlarga yana ham ma'lumot berish uchun обрез lar taxlab berdik. Xo'p, birinchi boshi 6000 seriya quattro profil 4 kameralik altoplastlarimiz oq цвет i 1 metr kvadratini 800 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin, объем ga kelishtirib beriladi. Xuddi shuni цветный variantlari antratsit, дуб мокка, золотой дуб, Sheffield цвет lari esa 900 ming so'mdan xarid qilib olishingiz mumkin. Bularga ham 100% metallar solinadi, ikki xil oyna bo'ladi. Ichlariga dori solinib, герметика ni mahkamlab yopiladi. Terlamasligiga kafolat bilan qo'yib beramiz. Plastmassalarimiz boshlanishi, azizlar, o'rtacha varianti 800 ming so'm, mana bu altoplastlarimiz 900 ming so'm. Akfa Plus 6000 seriyalari esa 1 million 100 ming so'mdan xarid qilib olishingiz mumkin. Mana bu ko'rib turgan premium 7000 lar esa 1 million 300 ming so'mdan boshlanadi. Alyuminiy variantlar ishlayotgan akalarimizga, xo'p, Alibis, Niyat profillarimiz bor. Derazalarimizga agar выгодный roq variantlar hisoblansak, 1 metr kvadrat 700 ming so'mdan chiqarib beramiz. Oq цвет lari esa 600 ming so'mdan chiqadi. Mana bunday balkon profildan eshiklarimiz esa 1 million 500 ming so'mdan Akfani o'zida chiqadi. 1 million 400 ming so'mdan Alibis profillarimizdan chiqadi. Oynalar ikki qavat bo'ladi. Xuddi mana shunday стык larni ideal qilib, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Xo'p, manzilimiz Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanida Juma dehqon bozori yarmarkani to'g'riligidan Budiyonga ketayotgan svetoforni yo'parasida. Agar Telegramdan yozsangiz, lokatsiyalarimizni ham bemalol tayyorlab beramiz. Qo'shni viloyatlarga ham доставка larni chiqarib beramiz. Shu sababli bemalol aloqa chiqaverasizlar. Videomiz, nima deydi, bir ozgina bo'lsa ham manfaatli bo'ladigan bo'lsa, bittadan layk bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Obunachilarimizga форточка yo bo'lmasam подсетка, yo bo'lmasam подогонник lari bonus bo'lishi mumkin. Sizlardan hech nima yo'qotilmaydi. Hammaga sog'lik, salomatlik. Bu videoni Akfa degan aka ukalarımizga yuborib qo'yamiz.